Niqob tutib olgan shamsiyali kishilar yana qozoq jurnalistlariga hujum qilmoqda. Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. Pensioner Ernazar Perneyev 26 oktyabrda Qozog'iston janubida joylashgan Chimkent shahrining Navroz maydoniga yetib kelishi bilan shahar hokimligi vakiliga duch bo'ldi. Bilasizmi, rasman ruxsat etilmagan miting qilish uchun bu yerga kelish mumkin emas dedi. Vakil Perneyevga faoliyati taqiqlangan Qozog'iston demokratik tanlovi tashabbusi bilan o'tkazilayotgan norozilik namoyishini nazarda tutib, biz bu yerda o'tkazayotgan yig'in Qozoq millati manfaatlariga tegishli va Xitoyning yoyilayotgan ta'siriga qarshidir, deya javob berdi Perneyev. Ozodlik radiosi vakillari esa suhbatni tasvirga oldi. Bu kelajagimizga tegishli. Shuning uchun ruxsat berilgan yoki berilmaganining ahamiyati yo'q. Qo'qqisdan qo'liga shamsiya tutib olgan ikki niqobli kishi Perneyev bilan Ozodlik radiosi kamerasi o'rtasiga turib oldi. Bular kimlar, deya so'radi Perneyev hayron bo'lib. Niqobli kishilar esa Ozodlik kamerasini to'sish va u boshqa gaplarni gapirishiga xalaqit berish uchun shamsiyalarini ochib yubordi. Bu keyingi paytlarda noma'lum kishilarning uyushgan guruhlari hokimiyat idoralari rahbarligidan mustaqil jurnalistlarga Qozog'istondagi norozilik namoyishlari haqida xabarlar tayyorlashga xalaqit berayotgan hollarning so'ngisidir. Ayniqsa, qochqindagi sobiq bankir va biznesmen Muxtar Abliyazov yetakchilik qilayotgan Qozog'iston demokratik tanlovi uyushtirayotgan tadbirlarda bu usul keng qo'llanmoqda. Iyun va avgustda niqobli kishilar poytaxt Nur-Sulton, Olmaota va Chimkentdagi mitinglar chog'ida shamsiyalardan ko'p foydalandi. Ayniqsa, ular norozilik namoyishida hibsga olingan kishilarni tashiyotgan avtobuslar yoniga turib olib, jurnalistlar namoyishchilarni hibsga olish jarayonini tasvirga olishiga xalaqit berish bilan shug'ullanadi. Garchi Qozog'istonda jurnalist faoliyatiga xalaqit berish jinoyat hisoblansa-da, politsiya biror marta shamsiyali kishilarni qonunbuzarligi uchun na hibsga oldi va na ularga ayblov e'lon qildi. Ozodlik radiosi xodimi tasvirga olgan bir video materialda niqob tutib olgan shamsiyali kishilar Qozog'iston demokratik tanlovi rejalashtirgan miting o'tkazilayotgan yerda politsiya mashinalaridan tushib kelayotgani aks etgan edi. Nur-Sultonda politsiya boshlig'i o'rinbosari Baxitjon Malibayev shundoq yonida ozodlik jurnalistlari ishiga xalaqit berayotgan shamsiyali kishilarga chora ko'rishdan bosh tortdi. Ozodlik radiosining qozoq xizmati nomidan ish ko'ruvchi advokat Ayman Umarova huquqni himoya qilish idoralariga iyundan beri radioning hujumga uchragan yoki shamsiyali va boshqa noma'lum kishilar ishiga xalaqit bergan 10 nafar jurnalisti nomidan rasmiy shikoyatnomalar topshirdi. Umarova Nur-Sulton va Olmaota politsiyasini noma'lum hujum uyushtirgan kishilarni hibsga olishni va ularga qarshi jinoiy ish qo'zg'atishni istamagani uchun o'shalarga sherik deb hisoblaydi. Garchi prokurorlar 2 oy ichida tergov qanday ketayotgani haqida hisobot berishi yoki shikoyatni ko'rib chiqish rad etilgani xususida rasmiy bildiruv berishga majbur bo'lsa-da, Umarova haligacha ba'zi holatlar bo'yicha rasmiy javob ola bilmadi. Boshqa holatlar bo'yicha faqat shikoyatlar politsiyaning tegishli mahalliy bo'linmalariga yuborilgani haqida ma'lumot oldi xolos. Umarova endi Qozog'iston bosh prokuraturasiga tergovchilar ustidan chora ko'rmagani uchun da'vo arizasi tayyorlayotganini aytdi. Politsiya xodimlari shamsiyali kishilar bilan ushbu noqonuniy xatti-harakatlarni birga sodir etgan deb o'ylayman, dedi Umarova. Ular o'sha kishilarga jurnalistlarga qarshi jinoyat sodir etishga sharoit yaratib berdi. Aslida Qozog'istonda jurnalistlar ishiga hokimiyat idoralari ko'rsatmasi bilan faqat shamsiyali kishilar halol berayotgani yo'q. 22 iyulda advokatlar va inson huquqi himoyasi faollari Qozog'istonning inson huquqi byurosi bosh qarorgohida matbuot konferensiyasi o'tkazmoqchi bo'lganida 20 ga yaqin kimligi noma'lum sportchi ayol tadbirga bostirib kirib, tasvirga olma degan baqiriqlar bilan jurnalistlarni kaltaklagan va kameralarini sindirib tashlagan edi. Hujum qilinganlar Ozodlik radiosi, xususiy Almaty TV va Kastak axborot agentligi muxbirlari va tasvirchilari edi. Garchi hujum qilganlar tasvirga tushib qolgan bo'lsa-da, ularning birortasi na hibsga olindi va na ularga nisbatan ayblov e'lon qilindi. Olmaota politsiyasi 22 iyundagi hujumda ishtirok etgan ayollarni topa olmayotgani uchun ham javobgarlikka tortmayotganini aytdi. Noma'lum qozoqlar guruhi Ozodlik radiosi xodimlari va boshqa jurnalistlar faoliyatiga 22 noyabrda politsiya Ostona shahrining nomi iste'foga chiqqan prezident Nur-Sulton Nazarboyev sharafiga Nur-Sulton deb o'zgartirilishidan norozi bo'lgan Qozog'iston demokratik tanlovi namoyishchilarini ta'qib qilishga tushgan paytda boshlangan edi. O'sha kuni an'anaviy kiyim kiyib olgan qozoqlar raqsga tushib, qo'shiq aytib, Ozodlik kameralari tasvirga olishiga xalaqit bergan bo'lsa, boshqalar tadbir yoritilishini qo'llaridagi gazetalarni yoyib olgan holda to'sib qo'ygan edi.